Ruzda Pascal dasturlashtirdi. Ko'pchilik foydalanuvchilarning taklif va istaklarini inobatga olgan holatda programma Ruzda Pascal dasturlashtirdi ko'rinish bera boshladi. Sir emas, juda ham ko'p yuqori darajadagi dasturlashtirlari, jumladan C++, Kotlin, Swift, C#, Java kabi dasturlashtirlarning tobora rivojlanib borishi natijasida qaysidir ma'noda Pascal dasturlashtirilib unutilayotgandek ko'rinmoqda. Vaholanki, bugungi kunda ko'plab texnologiyalar uchun yozilayotgan dasturlar ushbu dasturlashtirish asosida barpo etilayapti. Joriy darsda siz bilan Pascal dasturlashtirish tarixi va uning bugungi kundagi ahamiyati to'g'risida so'z yuritamiz. Ushbu ma'lumotlarni berishda sizlarga qisqa faktlar asosida tushuntirishga harakat qilamiz. Pascal dasturlashtirili 1968-69 yillarda Niklaus Wirth tomonidan ishlab chiqilgan. Ushbu dasturlash tilining rivojlanishi, dunyoga kelishi Apple Lisa va Macintoshning rivojlanish davriga to'g'ri keladi va ayni Pascal dasturlash tili yuqori darajadagi til sifatida xizmat qiladi. Pascal dasturlash tilining rivojlanish davrida Object Pascal Delphi dunyoga keladi. Delphi alohida dasturlash sifatida o'zida juda ham ko'p obyektlarni ma'lumotlar bilan ishlash, fayllar bilan ishlash va shunga o'xshash boshqa imkoniyatlarni qamrab oladi va aynan o'sha rivojlanish davri qatorida biz bugungi kungacha foydalanadigan juda ham ko'p dasturlar, jumladan Total Commander, Skype kabi dasturlar ham dastlab yaratiladi. Faktlarga qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda eng ommabop bo'lgan dasturlardan Adobe Photoshopning dastlabki versiyalari ham aynan ushbu Object Pascalga asoslanib yaratilgan. Delphi'ning rivojlanib borishi natijasida Borland kompaniyasi ushbu mahsulotni Embarcadero kompaniyasi tarkibiga beradi, ya'ni aynan ushbu kompaniya Embarcadero Delphi muhitini sotib oladi va bugungi kungacha uni rivojlantirib kelmoqda. Pascal dasturlash tili asosida qurilgan Delphi bugungi kungacha yetib kelgan ekan, Pascal dasturlash tilini biz o'z faoliyatini to'xtatilyapti yoki aynan ushbu Pascal dasturlash tili unutilayapti ko'rinishdagi fikrga bora olmaymiz. Sababi Delphi dasturlash tilining bugungi kungacha yetib kelgan versiyasida Windows, Mac operatsion sistemasi, iOS hatto Android platformalari uchun alohida dasturlar yaratish imkoniyatiga keltirib o'tilgan. Shunday ekan, Pascal dasturlash tili bugungi kungacha o'z ahamiyatini yo'qotganicha yo'q. Biz esa ushbu darslar ketma-ketligida eng asosiy tushunchalar Pascal dasturlash tilida dastlabki qadamlarni birgalikda qo'yamiz va ushbu kurs aynan dasturlash tilini boshlovchilar uchun alohida yordam bera oladi deb o'ylaymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, bizdan uzoqlashmang. Programmeruz kechagidan-da yaxshiroq bo'ling.